uchinchi mart kuni yopib qo'yilgan mds servis xususiy shifoxonasining qachon ishga tushirilishi noma'lum ozodlik manbasi o'n yettinchi mart kuni mazkur shifoxonaga borib vaziyatni o'rganganida muassasa xodimlari qachon ish boshlashlari haqida biror bir ma'lumot yo'qligi haqida aytishgan mds servis o'tgan payshanba kuni yopilib shifoxona xodimlari muddatsiz ta'tilga chiqarilgandi voqeadan xabardor manbalarimizga ko'ra shifoxona xodimlari o'z hisobidan ta'tilga jo'natilgan ya'ni ta'til uchun xodimlarga pul to'lanmaydi ozodlik tasarrufidagi hujjatlarda mds servis shifoxonasi gayana avakanga tegishli ekani qayd etilgan hujjatlarga ishonilsa avakan md servisning bosh aksiyadori hisoblanadi md servis bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilning avgustida o'sha paytda o'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri bo'lgan shavkat karimovning o'g'li furqat karimov tomonidan ishga tushirilgan o'zbekistondagi ilk yirik xususiy shifoxona bo'lgan mds servis ko'p tarmoqli tibbiyot maskani bo'lib nafaqat toshkent balki butun mamlakatdagi nufuzli shifoxonalardan biri sifatida tilga olinadi mds servis o'z poliklinikasi tashxis markazi va statsionariyga ega ozodlik manbalariga ko'ra ikki ming sakkizinchi yilda prezidentning to'ng'ich qizi gulnora gulrakarimova mds servisni furqat karimovdan tortib olib o'z maslakdoshi avakanga bergan taxminlarga ko'ra mamlakatdagi eng daromadli shirkatlar qatori md servis ham gulnora karimova biznes imperiyasining bir qismi hisoblangan vaziyatni o'rgangan manbalarimizga ko'ra avakan fevral oyi o'rtalarida hibsga olingach prokuratura xodimlari unga qarashli bo'lgan o'nga yaqin tashkilotda tekshiruv ishlarini boshlagan jumladan md servis ham prokuraturaning ushbu tekshiruvlari natijasida yopilgani aytilyapti avakan asoschisi bo'lgan toshkentdagi dom tashkiloti o'tgan yilning noyabr oyi oxirida yopilgan gulli dizaynerlik brendi tarobati bilan shug'ullanib kelgan dom tashkiloti gulnora karimova yaratgan biznes imperiyaga qarshi o'zbekistonda boshlangan kurash avvalida yopilgandi joriy yilning fevralida o'zbekiston bosh prokuraturasi gulnora karimovaga yaqin bo'lgan rustam madumarov gayana avakyan kabi jami o'nga yaqin shaxsni tergovga tortib ularni noqonuniy daromadni legalizatsiya qilish soliqlar yoki boshqa majburiy to'lovlarni to'lashdan bo'yin tovlash va chet el valyutasini yashirish va boshqa jinoyatlarda ayblamoqda o'zbekiston prokuraturasi bayonotlarida hozircha bu tergov jarayoniga gulnora karimovaning qanchalik aloqadorligiga oid biror ma'lumot keltirilmagan ayni paytda avaka shvetsariya shvetsiya fransiya va latviyada pul yuvish va poraxo'rlikka doir jinoyat ishlari doirasida katta miqdordagi korrupsiya va pul yuvishda ham gumonlanmoqda shvetsiya bosh prokuraturasi mamlakat hukumatiga tegishli telesonera telekom shirkati o'zbekistonga kirish uchun gulnora karimovaga pora berishda vositachi bo'lganini gumon qilayotgan takilat shirkati gibraltarda gayana avakan nomiga rasmiylashtirilgan o'n birinchi mart kuni holandiya prokuraturasi tomonidan ochilgan jinoyat ishida ham gulnora karimova uning xos yordamchisi avakan asosiy gumonlanuvchilar sifatida keltirilgan hollandiya prokuraturasi vimpolo shirkatini ham avakanga tegishli takiland firmasi bilan oldi berdi qilganlikda gumonlanmoqda